Qatarda Osiyo Kubogi musobaqalarida ishtirok etadi. Oldinroq yig'in boshlandi. Xorij yig'ini tashkil etiladi. Shu bois ko'plab jamoalarimizdan terma jamoaga futbolchilar jalb etildi. Referi jarohat sabab chempionatda dastlabki tur uchrashuvlarida bosh hakam sifatida qatnasha olmayapti. Osiyo Kubogida ham jarohat sabab qatnasha olmagandi. Qatardagi Osiyo Kubogiga taklif etilgan hakamlardan biri edi. Lokomotiv 4-4 taktik sxemani qo'llagan. Bugun odatiy tarkib deyishimiz mumkin. Jangovar tarkibni bugun murabbiylar shtabi maydonga tashladi. Qog'ozda bosh murabbiy Yorqin Nazarov, amalda esa Aleksandr Stoymirovich jamoani boshqarib kelyapti. Andijon jamoasi Aleksandr Xamikov boshqaruvida bu uchrashuvda 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi. Andijon chempionatni bugun kundagi eng yaxshi jamoasi, eng hujumkor klubi bo'lib turibdi. Bosh hakam Abdurashid Xudoybergenov o'yinni boshlash haqida hushtagini chaldi. Darhol mezbonlar oldinga tashlangandi. Ilk qoidabuzarlik. Yaxshi taassurot qoldiryapti. Hozir esa Bulatov to'pni egallab olib darvoza tomon zarba berdi. Lokomotiv jamoasining eng yaxshi transferi. So'zsiz Bulatov haqida fikrlar juda ijobiy. Hozir qiyin vaziyatda to'pni egallab olishi bilan mana bu ekranlaringizdagi futbolchi qanday harakat qilganligini yana bir marta ko'ring. Mana to'p juda yumshoq tarzda unga yetkazib berildi. Bu oldindan futbolchilarni bir-birini tushunishi. Yumshoq u chiqib boryapti to'pni qabul. Yangi loyihamiz, maqsadlari ulkan, ishlayapmiz. Hammasida ya'ni kubokda ham, chempionatda ham ishlarimiz yaxshi bo'ladi deb aytib o'tdi. Andijonning hujumi to'p darvoza tomon yo'llanyapti va hozir hakam penalti belgilayapti. Uchrashuvning dastlabki daqiqalari deyishimiz mumkin. 14-chi daqiqada mehmonlar penalti ishlashga muvaffaq bo'ldi. Jarima maydonchasiga kirib kelindi. Hujum Lokomotiv hujumga moslashdi. Ko'plab futbolchilar markazda edi. Himoyada kamchilik bo'lib qoldi. Andijon uzun uzatma yordamida futbolchilar jarima maydonchasigacha kirib keldi. Va mana bu vaziyatni ko'ramiz. Qarang. Uzun uzatma mana yaxshi kirib borildi va darvozabon raqibni mana shu tarzda to'xtatib qolyapti. Ya'ni qo'llarni biroz yoyganligini bu yerda yonidan o'tkazib yubordi. Ko'ramiz, hozir VAR bilan hakam suhbatlashadi. Bu jarayon VARdagi hakamlar tomonidan bosh hakam bilan birga muhokama qilinyapti. Hozir to'g'ridan-to'g'ri marta ko'rdik. Bu yerda to'p qayergacha ketib qoldi. Keyin darvozabon ataylab to'stimi? Darvozabon yiqitmaganda o'tib ketarmidi, yo'qmidi? Yo'q. Penalti bekor qilindi. Mana shu holatni bosh hakam ko'rib chiqib, penaltini bekor qildi. Amalga oshirdi Sohibjonov. Komilov bilan kurashda edi. Mana bu yerda to'pni to'xtatdi va mana bu tarzda o'tkazib ketyapti. Bor ekan. Bu Anzur Ismoilov bilan o'ynadi. Anzur boshini ko'tarib oldi. Rogachga to'pni qoldirdi. Va qoida buzildi. Shunda fol va kartochka ko'rsatilyapti. Hozir Andijon jamoasi hujumchisiga. Stoymirovichning ishongan shogirdlaridan biri Sanjarni juda maqtadi. Hozir esa qoida buzildi. Hakam ostonaga kiraverishda jarima zarbasi qayd etyapti. Chiziq ustida deyarli. Menimcha chikardi gol urdi. Markazga Zgorskiyga to'p keldi. Mana imkoniyat. Luka Cheriga Farhod darvoza tomon tepgan to'p juda nafis ketdi. Yani Toirov qaytardi, G'ulomov, Abdumannonov, Bektemir yuqoridan ko'tardi. Himoyachi qaytardi, mana imkoniyat hozir Andijon futbolchisida jarima maydonchasiga kirib borildi zarba. U taymdagi eng xavfli zarba. Taymdagi eng xavfli. Ichkariga Bektemir ko'tardi. Mana shu joyda himoyachi qaytardi. To'pni egallab olgan Insonov qanday o'tib ketdi? Uchta himoyachi o'rtasidan yorib o'tib ketdi. Darvozabon yaqin burchakni yopdi. Hakam qo'yib beradi mana shu hujumga. Yuqoridan oldinga. Havoda kurash. Jon finalchiga to'p boshirilyapti. Oh, taym oxirida. Hakam qarash kerak, Andijon o'yinchisi jarohat oldi. Xudoyberganov hushtak chalib taymni yakunlab berdi.
va hakam ta'minni yakunladi. Endi agar jiddiy bo'lsa, hakam baribir futbolchini holidan xabar olardi bor. Ya unchalik jiddiy emas ekan. Tanaffusga yaqin Qistaramda ham jumboq bo'lib qolishi mumkin. Yo'q, o'yinchi turdi, o'rnidan ko'tarildi, hammasi joyida. Yaxshi taym. Hisob 0-0. 5-chi turning 1-chi o'yini. Lokomotiv Andijon. Kela jamoa ham kurashyapti oxirigacha. Menimcha bizda 2-chi taymda yanada shiddatli bahs kutyapti. Uzoqlashmaysiz, biroz dam oling. 15 daqiqa tanaffus, keyin davom etamiz do'stlar. O'zgarish ro'y bergani yo'q. Jamoalar qanday boshlagan bo'lsa, uchrashuvni shu tarzda davom ettirishyapti. Taym yaxshi o'tdi, ikkala jamoa ham munosib o'ynadi. Eng xavfli hujum 45 plus 2-chi daqiqada uyushtirildi Andijon o'yinchisi. Sherzod Isonov jarimadan chizig'iga yetib kirib borib o'tkir burchak ostidan turib zarba berdi. Sultonov qutqardi jamoasini. Endi Abdumannonov to'p egalladi. Mana bunday o'tib ketyapti kartochka. Bu kartochkali faul, so'zsiz. Rogach ogohlantirilyapti. Bu futbolchi juda jiddiy tortishdi hakam bilan. E'tiroz bildirdi va jarima to'laydi. Ogohlantirilganligi uchun hakamga jiddiy e'tirozlar bildirsa futbolchilar alohida jarimaga tortilyapti joriy yilda. Mana bu vaziyatda bu faul bu. Oshchasiga Abdumannonovga nisbatan qoida buzildi. Anzur bu yerda mana o'zi vaqtida sakrab o'tib ketdi. Anzur juda intizomli futbolchi, mana amallab bosmasdan raqibini o'tib ketdi. Standart. Jarima zarbasi. Andijonning imkoniyati. Shukob Sultonov bizga namoyish etildi. Abdumannonov yuqoridan ko'tardi, zarba, gol! Hisob ochildi. Andijon futbolchilari raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bugun ham 55-chi daqiqada jamoa raqib darvozasini ishg'ol etdi. Islombek Mamatkazin ikkinchi o'yindirki gol uryapti. Bugun ham gol urdi. Nasabga qarshi uchrashuvda ham raqib darvozasini ishg'ol etgandi ushbu futbolchi. Andijon mana shu tarzda hisobda oldinga chiqib oldi. Taymni Lokomotiv yaxshi boshladi. Andijon futbolchilari Abdumannonovni sa'y harakatlari evaziga hakamlar bilan gaplashyapti darvoqi. O'zi Islombek urgan gollar var tomonidan ko'rib chiqiladi shekilli. Mana. Menimcha bu juda toza bo'ldi. Bo'sh qoldirishdi. Abdumannonov Mamatkazin yo'nalishiga to'pni yetkazib beryapti. Islombek egilib, yotib, boshi bilan xuddi ketgandek qilib to'pni kiritib yuboryapti raqib darvozasi tomonga. Sultonov qaytara olmaydigan qilib urdi boshi bilan. Qarama-qarshi burchakka yo'naltirdi. Masofa yaqin, darvozabon endi qiyin. Qaysi tomondan qaytib keladi, to'p yo'nalishi qaysi tomonga, darvozani qaysi burchagiga, qaysi nuqtasiga boradi, qiyin endi. Mana shu tarzda nishonladi Islombek golni. 0-1. Burchak zarbasi qanday javob beradi Lokomotiv futbolchilari, ko'ramiz. Yuqoridan oshirishdi, himoyachilar qaytardi. Hujum davom etdi va darvozabon to'pni qaytardi, lekin to'p chizig' ichidan qaytmadimi? Litovka to'pni qaytardi. Yana bir hujum, zarba va Lokomotivning mana bunday keskin yurishi va javob qaytarish uchun oldinga tashlanishi. Jamoa hujumni rivojlantiryapti, yana kirib borildi. Yo'q. Bu yerda to'pni 8-chi raqam o'zidan anchagina uzoqlashtirib yubordi. Kashnik hozir
Hozirroq yuzaga kelgan vaziyatni ko'ramiz. Mana bu yerda himoyachi qaytardi. Mana bu zarba. Darvozabon to'pni qayerdan qaytardi? Hozir endi golni aniqlash texnikasini olib kelish kerak. Ya'ni endi bu texnikasini chiqarib yubordi Damian Krashnik. Krashnikda hozir har qanday imkoniyat bor edi. Samiya ikkinchi golni urdi. Andijon futbolchilari raqib himoyasidagi va darvozabonni tushunmovchiligidan foydalanib hisobni 2-0 ko'rinishiga keltiryapti. O'z foydalariga. Tablo bo'yicha qaydnoma bo'yicha 0-2 ga. Andijon ikkinchi golni urdi mana shu tarzda. Qadri do'stlar, zaxiradan maydonga tushgan Shahram Samiyev hozir Andijonni g'alabasini mustahkamlayapti. Futbolda doim aytiladi, hech qachon eskirmaydi. Hech qachon eskirmaydi. Sen urmasang senga urishadi. Mana shu maqol hozir yana bir karra o'z isbotini topdi. Darvozabon va himoyachi bir-birini tushunmadi. Natijada Ivan Rogach, mana Suhrob Sultonov uni boshiga to'p tegmadi. Sultonov va u Sultonov oldinroqqa keldi va bitta harakat bilan Sultonovning xatosi baribir bir-birini tushunmovchilik emas. Sultonov yopishga ulgurmadi. Mana bu himoyachi to'pni bosh bilan qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi va Shahram to'pni o'g'irlab ketib darvozabonning yonidan o'tkazib darvozaga tushirib qo'ydi. Oldinroq muhokamasi yumshoqroq tashlaganda bo'lardi. Burchak zarbasi. Bu o'yin hali tugamadi. Bu o'yin davom etadi. Zarba! Xavfli, noaniqroq ozgina. Kim bu? Dashov. Mana akrobatik uslubda chapqancha turib zarba berdi. Aniq ketishmadi. Vladi top qoldi oqlarda. Sohibjonov Samiyevga Shahram zarba darvozabon qutqardi. Shahram Toyirov Rogach Arveladze, Bulatovic, Zatulla Abdullayev, Dilshod Komilovga to'pni yetkazdi. Komilovdan zarba va hisob qisqardi. Gol! Lokomotiv gol urdi. Hisobni qisqartirdi va o'yinning so'nggi daqiqalarida Lokomotiv stadionida katta yong'in bo'ladi debdi. Lokomotiv ham hazil jamoa emas. Ular raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Sardor Abdunabiyev Andijonning sobiq futbolchisi hisobni qisqartirdi, golni nishonlamadi. Ham jamoa yutqazyapti, ham bu yerda sobiq jamoasining hukumati golni nishonlamayapti. Mana to'pni Sardor Abdunabiyev darvozaga kiritayapti shu tarzda. Zaxiradan tushganlar yaxshi o'ynadi. Mana bu joyda Dilshod Komilovning zarbasi oxir oqibat kimdan bordi? Himoyachidan menimcha yoki jamoadoshidan. Hali Sardor Abdunabiyevga bordi va u to'pni darvozaga joyladi. Menimcha toza gol. VAR bilan suhbatlashyapti hakam. Dilshod to'pni tepayotganda himoyachilardan oldinda emas Sardor. Ha. Toza gol. 1-2. Krashnik hozir sherigiga to'pni yetkazdi va bu yerda qanotdan zarba darvozabon qaytardi bu o'yinda. 90-chi daqiqada ro'y bergan holat. Oy, qanday zarba! Igrilitovka top to'sin ostiga kirib ketayotganda uni bartaraf etdi. Komilov shifokordan tez yordam olib qaytdi. Lokomotivda qarshi hujum ko'ramizmi yo'q? Farhod Bekmurodov shu tariqa hakam ushtagini chaldi. Qadri do'stlar, Toshkentda Lokomotiv stadionida kechgan uchrashuvda
Bana bu muhlisler cemaası Andijon. Galiba kazanı yaptı. Mavsumdaki navbatdagi galibasini Andijon nishonlayapti. 3 ta galiba, 2 ta durang, 11 ochko Andijon peshqadam. Superliga 5-chi turiga kelib Andijon peshqadamlikni o'z qo'liga oldi. Bu jamoa butun mavsumni hali mana shu tarzda o'tkazsa kerak. O'yini zo'r. Lokomotiv oson raqib emasdi. Kurashdi, zo'r o'ynadi mezbonlar ham. Hamkurshid Mirzahmedov, Shahlochi Abdulla Nurmonov, e'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.